Bismillahirrahmanirrahim. O'rtoqlar, Andijon mashina bozoridan davom etamiz. İkinci qismiga 2010-yil Nexi 2 ko'ringlarchi holatini rangi oppoq. Xo'p, yaxshi. Sonus motor bez konditsioner ekan aka. Yaxshi, bez gidravlik ekan. Xo'p, probegi qancha buni? 188. 188 ming hali oladi. Kraskasichi. Xudo xolasa mana yangi qo'yilgan bu eshik. Aha, mana eshik. Ha, mashina eshigi yangi qo'yilgan. Maşallah da bu. Kanatlı. Yaxşı. Hani balon kanatlarının görünüşü. Qayerdiki deki maşını? Maşını Nayman deki. Nayman. Bulaq baş tumaniga qaraydi, doğru mu? Evet. Yine onun qilingan. Ha, Andijonga mı? Nayman ham ko'p ekan Andijonda. Ko'ringlarchi, mana holati, ko'rinishlari. Yaxşı. Patolog qismlarining holati akalar. Yaxshigina. Xo'p, yana bir bor motor qismlarini ko'rsat ekan deganlarga ko'ringlarchi mana. Dehqonchilik bu. Mana bo'lmasa o'rtoqlar. Stikerlari polностью ko'ringlar mana holatlarini. Yaxshi. Dokumentlari o'z nomingizdami? Akamning oldi. Xolasi o'tkazib oladi, xolasi general. Muammo bo'lmaydi. Motorda rasxod, xadovoy korobka. Minishga tayyorroq xolasi. Minishga tap tayyor, telefon qilaverasizlar o'rtoqlar. Yaxshi. Mana eshik holatlarining ko'rinishi, patolog holatlarining ko'rinishi. Hop, video registrator bor ekanim. Zadniy vid kamera hammasi qoladi. Qoladi. Bo'laveradi. Mana zapas balon nima qildingiz? Tashab chiqdingizmi uyga? Balon tagi yo'q. Yo'q-a? Bo'ldi, tushunarli. Nech pul aytyapsiz? 5000 kamini beramiz. 5000 kamini beramiz. Variantga bering shuni. Variantga faqat naqqa, barterga bor. Barterga. Naqd sanaganga arzonroqni berasiz. Arzonroq kelishamiz. 4000 shtirga ketdimi? Yo'q, 5.5 tepasiga kelishamiz. 4.5 deding? Ha, 4.5 tepasi. 4500 tepasiga kelishamiz. Bo'ldi. Bermadingiz nech pulga? Aka, kirib o'tib ketyapti, lekin bermayapti. Bo'ldi. Ular ham endi shtir pulini ko'rsatmayapti, prosta yaxshi qilib ketdi. Bo'laveradi. Konkret dangal oladiganga chiroyli qilib beramiz aka. 46'ya beri. Ana akalar, bu mesela telefon kloraslar yok kalması 4600 ge berilinadi deyaptı. Lekin telefon kılıp yana bir gapashib ko'rasizlar, balki arzonroq berib bo'lar. Nomeriz aytib qo'ying aka. 99. Aha. 618 0353. 0353. Akalar, aloqa qilaman degan odamga litsenziyasi ham tayyor. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ladi, ketaveradi, to'g'ri kiradi. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin shib. Davom etamiz akalar. 2009-yildan Nexi 2'dan so'ragan akaxonlarga maxsus ko'ringlarchi rangi oppoq. Kraskasi qanaqa? Triloda kapotda bor. Xo'p, yaxshi. Probegi qancha edi aka? Nech bu? 400 ming. 400 ming yurgan o'rtoqlar. Motorda rasxodlar qanaqa? Rasxod yo'q, sonus motor o'rtoqlar 2009. Konditsioneri bor, konditsioner ishlaydi. Lüks, yaxshi. Ko'ringlar chakalar, bir qator reduktor holatlari, polностью mashinaning ko'rinishi. Hadovoy korobkalar qanaqa ishib? Hamma yo'q joyga o'ldi. Oladi, minsa bo'ldi, xudo xolasi. Bo'ldi, qayerda kiydi mashina? Andijon. O'tkazib olish generalni bo'laveradi. O'tkazib olsa ma'qul. Generalni o'zi qo'yganmanda buni. Bo'ldi, tushunarli. Akalar ko'tarib tushirgichlar, upravleniya dinonim qilingan, chim tashab qo'yilgan, sidenlar, Chevrolet barlar bor. Xo'p, yaxshi. Magnitofon holatlarining ko'rinishi, torpeda. Assalomu alaykum. Patolog qismlarining holati, ichki sidenlar ko'rinishi. Xo'p, deganda yaxshi. Orqa balonlarni ham bir ko'rsatib o'tgan, bir qaroqlarini, kirillarini ko'raylik deganlarga mana akalar, orqa tomon ko'rinishlari. Xo'p, Nexi 2 avtomobilimizni gaz balonlar bor. Hop, bu yerda zapas balon, damkrat, kuluch. Damkrat yo'q ekan, lekin damkrat qoptida. Bo'ldi. Ammo muammo emas, kelishib qolsak olib berasiz. Nech pul aytyapsiz aka buni? 5000 dan tushib beramiz. Variantga bering shuni. Zarilmi? Bo'ldi, bankdan pul olib bersa bo'laveradi ekanda. Moshinaga moshina almashtirsak-chi? Labo bo'lsa kelishaveramiz. Labo bo'lsa pilishmensini gaplashaveramiz. Bo'ldi.
Neç pul kıldı ahırı bozar? Boynu koşunu kursat kendiniz bari. Kırılçı yarım minge verme. Kör 350 lira verme. Vermeyiz. Kör yarım oldu son. Geniş alın. Geniş alın. Geniş alın. Ahırı yarım. Dehkange bir yaş kırılçı min. Evet, 4350 lira. Ömeydim. Telefon kılar. Geliştir biraz. Nömeri zaten bu yenge. 91'li. Aha. 119. Böyle deki, bazar izbersin. Ukaxon, kovutlardan hem korsat bir nekseler kapış olmayı digenler ki 2015 yıl 717 nömeri de karaylar bana. Görülerse Stalnoy Svet'te, birinci payısı kovut, fakat dedi orka kapotta kraskası bor dedi. Balon kovutları bana, sizler gelir. Kovutlarını görülerse, içki kırıyla parogları. Hop, polnusti kovutları. Hop. Mana linonum qilamiz, polik tashlangan, eshik holatlari kelar, ko'tarib tushirishlari, upravleniye, sideniye mana ko'ringlar. Probeg qancha edi, to'g'ri? 190. 190 ming yurgan, orqa tomon sideniyalari, patolok qismining ko'rinishi. Qayerda keldi mashina? Marhamat. Marhamatniki, Marhamat tumanidan tomosha qilayotganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xo'p, motorda rasxod, xadovoy korobkalar. Xudo xolos olgandan keyin minsa bo'ldi? Bo'ldi. Yoq suvini qarab bemalol minib yuraverasizlar akalar. Hamma yo'lga javob deyapti. Yaxshi. Qani bismillah. Mana motor holatlarining ko'rinishi akalar. Bu yerda reduktorlari, konditsioner akalar, chotlarini ham ko'rsatadigan akaxonlarga, mana sizlarga chot qismlari. Yaxshi, ichki holatlari gullagan yetgan joy bo'lsa, ko'rsatuv kam deganlarga. Xo'p, bu mana olganda yirik planda ko'ringlar akalar bir qator mashinani. Mana sizlarga holati. Stalnoy svet ham chiroyli svet. Chatki qilib yursa kerak, mushni turadi mana. Holatlar. Qani? Hoppa, orqa tomondan ko'rinish akalar. Gazlar aytib o'tganda o'rnatilgan. Mana gaz balon, zapas balon, damkrat kuluchlar. Mana ko'ringlar. Holati svet. Ati 6 spits. Neç pul gelip sen de bunu hocaya? 78 kamını. Neçi? 78 kamını. 7800 kamını kıvırlarımız. Variant gelişemiz mi? Yok, nakt pulge. Nakt pulge. Montağın anlaşı bir alaşım şey var. Böldü hazır. Moşlengi moşlengi anlaştırsak için? Barter sulu bol oradı. Barter bol oradı. Bankten pulu görse için? Bol oradı. Bol oradı. Nakt sana gengi orzana oku birin yiyin, dek konu. Yok olası. 68, şıtır. Hayır yok artık. Bulmadı mı? Yok, bulmadı. Neç pul kıldı bozar? Tepede, tepede, ettin tepede. Geliştirip birazsa, hoda olası olarım hangi? Minarım hangi, yakşı niyete telefon kılarsalara keder. Hoda olası, çıra öyle kıber hemen diye. Numeri zaytıp koyayım. Maşı mı? Böldü. 93 lig akalar, 833, 31, 68. Telefon kılıp, alakaya çıkıp uğraslar. Böldü, bozarı. Hürmetli vatandaşlar, nabattaki avtomaşinamız, Cobalt'ı karşı oylar, rengi oppoq. Hop, kraskasi absijit qilingan bo'lmasa, kelib tekshirtirib olaveradi deyapti. Mashinani holatni ko'rilarchi, bozorga salafanlar kiydirib, yaxshi qilib, mana balon holatlarining ko'rinishi. Kalpaylari bo'lmasdi, eshik holatlari akalar. Hop, binoni qilamiz ekan, polik tashlangan, politsiya bir, mana tarab tushirgichlar, upravleniye, sideniye. Probegi qancha buni? Hop, aka probegi qancha edi? 675 ming. Yaxshi. Bo'ladi. Ichki holatlarining ko'rinishi mana aka. Orqa tomon sideniye, patologlarning ko'rinishi. Xo'p. Qayerda kiydi mashina aka? Toshkent. Toshkent. Akkumulyator holatlari aka, ko'ringlarchi. Motor qismlari mana sizlar. Motorda avtorasi yo'q. Gap yo'q. Hadovoy korobka qanaqa aka? Chotki. Texnik holat holasi zo'r, uyaltirmaydi. 14. Bo'ldi, gap yo'q. Mana sizlarga holati, ko'rinishi, patolog qismining holati. Yaxshi. Aka, orqa bagaj ochaylik. Ko'ringlar, akalar. Metan gazlar bor ekan, o'rnatilgan. Mana sizlarga holati. Bu yerda zapas balonlar polnusti ko'raverasizlar suyuk holatlarini. Aka, o'tkazib olish generalning qanaqa bitta? Faqat o'tkazib olish kerak. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz?
200 gibi var. Yok yok, bozak tamam. Variantga bering shuni. Variantga chiqmaydimi? Naqdga bir chiroyli qilib berasizmi? Bankga beraveramiz. Bankga beraverasiz. Barterchi. Barter ham bor. Bo'laveradi. 5.5 atrofida naqd pulim bor deganga? Yo'q. Shtiriga. Yo'q. Bo'lmaydimi? 58 bermayman. Nomeringiz aytib qo'ying endi. 99 de. 68 24 94. 24 94. Bo'ldi. 58 ning ustida gaplashamiz ekanda. Telefon qilaverasizlar akalar. Mana sizlarga taksida yurgan mashina ekan. Shuning uchun telefon qilib bemalol taksiga foydalansalar ham bo'laveradi. Navbatdagi avtomashinamiz. Ha? Bo'ldi, gap yo'q. 2014-yil ishlab chiqarilgan, ko'ringlar, akalar 3000 dollarga berib yuboraman, deyapti. Variantigami? 40 million krediti bor. 40 million krediti bormi bankda? Bo'ldi. Hamkor bank. Foiz ozmi? 20%. 20%. Bo'ldi, gap yo'q. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 50%. 50%. Oldorqa butmi? Orqa oldi butun, bir qop temir yasqasi. Bir qop temir yasqasi. Bo'ldi, gap yo'q. Propan o'rnatilganmi, aka? Propan qancha yurish propanda? Mana xona. 450 500 yuradi. To'ladi necha pulga? Zapravkadan quysa 120 mingga boradi. Aha. Hali aholinikidan quysa 30 mingga to'ladi. Ana bo'lmasa o'rtoqlar 30 ming so'm 450 km yuradi. Ko'ringlarchi, bunaqasi bo'lmagan. Xo'p, motorda rasxodlarni qanaqa dedik? Xadovoy korobkalarchi. Zo'r. Ichki holatlari. Inonim qilamiz, polik tashlangan, obshipka ko'tarib yurishlar, upravleniya, sideniya barakalar. Xo'p, probeg 354 ming, sideniya isidimi? Tunalli, orqa tomon ko'rinishi, xatolov qismlari yaxshi, sideniya isidi akalar. Xo'p, bagaj ochiq. Xo'p, orqa tomon ko'rinishi aytib o'tgandek akalar, ko'ringlar mana. Bagaj vobshe gektar bo'lib yotibdi, chunki propan qo'yilgan. Nasr holat. 40 million foiz oz. 40 million foiz oz kredit. Ehtiyot bo'ling aka. Buning qancha ketyapti? Nech pul deyapsiz buni aka? 3000 dollar bitta tushib beramiz. 3000 dollar sal tushib beramiz. 40 million kreditini hamkor bankdan uzib olasizlar akalar. Xo'p, arzonroq qilib berasiz olarmi unga? Nomeringizni aytib qo'ying. 8-48 47 o'tkazib olish generalni bu hozir bank hisobida-yu prostoy bo'ladi uzgandan keyin LBO dokument bo'ladi egasi deyizadi bo'ldi gap yo'q muammo bo'lmaydi yo'q hech qanaqa gap yo'q o'rtoqlar telefon qilaverasizlar kelishtirib berasiz aka bo'ldi aka hop nomeringizni yozib oldimi ana ko'ringlarchi endi 3000 kamini qilib beraman deyapti hozir akalar savdolashayotgani uchun ko'p ham savol tutmadim shuning uchun akalar 2.5-2.5 million qilib ovozinglar bo'ladi 2009-yildan Stanley Swift'dan Nexi X so'ragan akalarga maxsus akalar ko'ringlar so'ns xo'p kraskasi qanaqa aka buni 25% oldorqa but oldi kapotda bor tushunarli probegini aytdik 305 ming yurgan Xo'p, yaxshi. Aka texnik holat qanaqa? Zo'r xudo olasa. Korobka, xadovoylar, motorda rasxodlar. Mana akalar, xudo olasa hamma yo'q. Zo'r reduktorlari bor. Ukam shu gullagan yetgan bo'lsa choklarini ko'rsa degan akaxonlarga ko'rsatyapmiz. Yaxshi. Xo'p, balon qismlari, kalpaklari, ichki holatlarining ko'rinishi akalar ko'ringlar. Yaxshi. Linon ham qilingan, poligonimizni tashlab olamiz. Mana Holati kojinni, sideniya, barlar bor. Xo'p, yaxshi signallar, magnitofonlar, richaglar, patolog qismlarining polnosti mana sizlarga holati. Ko'rasizlar, bu tomon ko'rinishlarini ham ko'rsatadigan kaxonlarga mana sizlarga maxsus. Yaxshi. Xo'p. O bosib qo'ying aka bilasizmi qayerga bosishdi? Hozir ko'ramiz akalar sizlar. Mana sizlarga polnosti bagajlari, gaz balonlari akalar, zapas balon, damkrat kuluchlar polnosti, suvaklarini ham ko'rsatadiganlarga mana holati. O'tkazib olish generalni aka?
Hamma yo'q bo'laveradi. Nech pul aytyapsiz? 4400. 4400 kamini qilib beramiz akalar. Xo'p, variantga bering shuni. Nech pul puli bo'lsa? 2500 puli bo'lsa nech joyga aka? İ ana bo'lmasa, o'rtoqlar 2500 ga minib yetaverasizlar, 1 yilga xudo xolasa variantini chiroyli qilib. Bo'ldi, gap yo'q. Bank emas, chista o'zini qo'liga keladi. Mashinaga mashina almashtirsak-chi? Bo'la oladi. Gap yo'q. Naqsalarni arzonroq berasiz. To'rda pasta naqd pulim bor desa-chi? Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 15 3 3 0. Do'stlar, 93li 15 3 3 00. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib beraman deyapti. Bozoringiz bersin aka. 2500 ga 1 yilga variantga minib ketaverasizlar. Hurmatli vatandoshlar, Forzadan kechagina kommentariyada bir aka xonimiz so'ragandi. Rangi oppoq, 2014 dedingizmi? 2014. Kraskasi qanaqa buni aka? Petnolari bor, u yerda. Bu yerda petnochasi bor. Atak qolgan joyga javob. Probegi qancha edi? 67000. 67000 yurgan. Hichdan kuymadidan? Ay, hozir yangi bo'yi. Bo'ldi, gap yo'q. Ana bo'lmasa gazlar o'rnatilgan. Mana holati. Benzinda necha pul rasxoti buni? 6ta 7ta rasxoti. 6 7ta. Xo'p, tushunarli. Shaharga yetdi. Xo'p, yozib borsan. Texnik holatini so'ramay qo'yaring. Javob sanayog'iga 100%. Qayerdagi mashina? Mashina Xorazmniki, o'zimning nomimda. O'z nomingizda? Menta mashinada bo'laveradi. Bo'laveradi, gap yo'q. Linonim qilingan, to'liq tashlangan. Kojinni ko'tarib tushirgichlar akalar ko'ringlar, sidini holatlari ham. Luks kondisioner 67356 km. Mana sizlarga holati, ichki holatlarining ko'rinishi, orqa tomon sidini va patolog qismlarining holati. Yaxshi. Ko'ringlar akalar bir qator. Hop, orqa tomondan ko'rinishi mana akalar. Dokumenti muammo bo'lmaydi. Xolasi o'tkazib oladi, xolasiga emasligi. Bo'ldi, gap yo'q. Forza deganlarga mana. Bu yerda akalar gaz balonlari. Yaxshi. Zapaskalari yangi. Hop. Mana balon holatlari, zapas balonlari, suyaklari. Gap yo'q. Necha pul aytyapsiz endi buni? 4600. 4600 kamini qilib beramiz. Ozgina kamaytiring. Variantga bering shuni. Jinda yetmay qolsa bera olaman. Yetmay qolsa berilin olar. Bo'ldi, gap yo'q. Acha, naqsana eng arzonroq berasizmi? Ha, jinda yetib beraman. 3600 naqd pulim bor desa-chi? Yo'q. 4 tepasida emas. 4 tepasidan. Atrofida emasmi hech bo'lmasa? Yo'q. 4 tepasida. Kecha yetmay qolsa keldi shu. Bermaganingiz nech pul kan kerak? Qanaqa ish? Bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 901. Aha. 69909. Boshlig'i mashina almashtirsak-chi, barteringiz. Yo'q, o'zini shunda sotib olamiz. Chipcha yetmay qolsa kelisha olamiz. Gap yo'q. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilaverasizlar. Forza. 4300 ga berib yuboradi menimcha, yoki 4750 qilsanglar berib yuborish mumkin. Hurmatli vatandoshlar, Andijon mashina bozorida yuribmiz. Barcha-barchalarga rahmat, vaqt ajratganingizlar uchun. Kanalga obuna bo'lib, mashinalarni bosib qo'ysanglar bo'ldi akalar. Doim xizmatdaman. Sizlar uchun doim xizmatdamiz akalar.